Bir ona farzandlariga vasiyat yozib qoldiribdi. Bu vasiyat men o'ylaymanki hamma farzandlar uchun ona tomonidan aytilgan bir nido. Aziz o'g'illarim, go'zal qizlarim, jon farzandlarim. Sizlarni dunyoga keltirishlikda bir o'limni bo'ynimga olganman. Zero ona bo'lish baxtiga musharraf bo'lishlik uchun to'lg'oq azobiga rozi bo'lganman. Vaqtiki kelib, mabodo qarilik qilib, ezma bo'lib qolsam, meni kechiringlar. Ezmaligim uchun mendan xafa bo'lmanglar. Chunki sizlar kichikligingizda har qanday erkaligingizni men ko'targanman. Har qanday injiqligingizga sabr qilganman. Sizlar ham bolajonlarim, mabodo qarib injiq bo'lib qolsam, mendan xafa bo'lmanglar. Güzel kızlarım, aziz bolalarım, qarib qo'llarim qaltirab qolib, ovqat yetganimda to'kib yuborsam, mani so'kmanglar. Chunki sizlar ham yoshligingizda ustilaringizni kir qilsangiz, o'zim yuvib qo'yardim-ku. Iloji bo'lsa kiyimlarimni o'zingiz almashtirib yuvib turing. Güzel bolalarım, aziz o'g'lonlarim, hidlanib qolsam, odamlar mendan jirkana boshlasa, sizlarni cho'miltirganlarimni, muattar qilib, shirin qilib qo'yganlarimni eslab, ba'zida meni ham cho'miltirib qo'yinglar. Toki odamlar oldida sharmanda bo'lmay. Aziz o'g'illarim, go'zal qizlarim, meni oldimga tez-tez qaraganimda kirib turinglar. Suhbatlaringizdan benasib qilmanglar. Chunki sizlarning suhbatingizni doim sog'inaman. Mendan arzimas suhbatingizni darig' tutmang. Kelmayapsan-ku, nega ko'rinmayapsan desam, kecha ko'rindim-ku demanglar. Chunki men sizlarni qorong'u kunda ertalabgacha, ertalab esa tushgacha ham sog'inar edim. Shuning uchun ehtimol sizlarni tez-tez suhbatingizni sog'inib tursam kerak. Jonim bolalarim, qora ko'zlarim, zihnim ketib qolsa, eslay olmay qolsam, ismlaringizni almashtirib qo'ysam, meni telbalikda ayiblamang. Chunki meni butun fikrim, hayolim sizni ulg'aytirishlikka sarflab, bor aqlim sizlarga fido bo'lib ketganda. Shunday ekan, qariganimda gaplarimni esimdan chiqarib qo'ysam, ustimdan kulmanglar, balki menga yordam berib turinglar. Axir esingizdami? Sizlarda darsingizga men yordam berardim. Unutganlaringizni esingizga solardim. Shunday ekan, aslo meni ustimdan kulmanglar. Go'zal bolalarim, aziz o'g'lonlarim. Esingizdami? Har kuni menga har biringiz turli taomlarni buyurib ketardingiz. Biringiz u ovqatni yaxshi ko'rsangiz, biringiz buni yaxshi ko'rardingiz. Har birlarini qilib berardim. Mabodo, mabodo bolam, mana bunday narsa yegim kelyapti desam, jahlis chiqmasin. Axir qariganda bir qoshiq narsaga qorni to'yadi. Shunday bo'lsa, menga jahl qilmanglar. Sizlarga pishirgan taomlarimni eslanglar. Go'zal bolalarim, men dunyodan o'tsam, meni dafn qilishlikni orqaga surmanglar. Bir-birlaringiz bilan meros talashmanglar. Balki meni tezroq o'z uyimga, abadiy makonimga oborib qo'yinglar. Bir kuni sizlarni o'sha joyda kutib olishimni his qilinglar. Go'zal bolalarim, sizlar hayotimda duoyimni ma'nosi, mazmuni edingiz. Umringiz uzoq bo'lishligini, baxtli, saodatli bo'lishligingizni duo qilardim. Men olamdan o'tgandan keyin duoyilarga meni zor qilmanglar. Meni eslab duo qilib turinglar, ruhim shod bo'lsin. Ana o'shunda men sizlarni dunyoga kigizishlikdagi o'limni bo'ynimga olganimdan aslo pushaymon emayman. Sizlarni sevuvchi va yana sizlarni haqqingizga duo qiluvchi miskina bo'lgan, mu'mina bo'lgan volidai muhtaramangiz, onangizni bu vasiyatini ham qarilik deb qabul qiling. Alloh sizlardan